Selamun aleyküm az vatandaşlar, ama 5. noyabr avtobusumuz kırıp geldi. Ana avtobuslarımızda hazır taşık kolatını kursatıp koyamız. Bana avtobus. Hastanedeki tam işte gidik. Ustrans, Lans, davlatımız tam ondan koyulgen. Bu birinci reski kitadigen avtobusumuz. 6:20'ye kırıp geldi, çıkıp gitişi. Ravuna 7'ye çıkıp gitadı. Buna avtobusumuz oldu. Orka tam ondan kursatıp koyamız. Telefon kılıyoruz. Bugünkü sana 5. noyabr. Bana davlatımız tam ondan koyulgen. Numara 344. Bu hafta stansiyaga kelishga mana bu yerda Meteyasinovani birinchi vaqtda turibdi. Mana shu temirni aylanib turgan temirni zametga qilib qo'ysalaringiz birinchi vaqt. Shundan chiqib turib, mana peshxotdan o'tasizlar, mana shu peshxotdan mana shu kelib turib, mana shu to'g'riga avtovokzal. To'g'riga avtovokzal Novoyasinova. Ekranga raqamlarimizni qo'ldiramiz. To'g'risi telefon raqamlarimiz 8 915 522 9884. Ismana bemalol o'zim bilan ko'rishib gaplashib WhatsApp orqali bilet bron qilsalaringiz bo'ladi. Biz ekranga mana o'zimizni ko'rsatib qo'yib ekranga raqamlarimizni qo'yamiz. Bizni raqamlarimizni kesib o'qtaylab o'zlarinikini qo'yib Jahongirman deyapti. WhatsApp orqali bemalol gaplashib WhatsApp orqali pasport aylaysizlar, telefon nomerlaringizni yozasizlar, ketadigan chislorni yozasizlar. Biz bilet bron qilib qo'yamiz. Kelasiz, pulini to'laysiz, olib ketaverasiz. Ertalab soat 10 ga kelib biletingizni olishingiz kerak. Agar xohlasangiz kelib ertalab o'zingiz olib kechki vaqtgacha kutib turasiz. Xohlasangiz 1000 rubl kartaga tayinlasangiz, biz biletlarimizni, biz sizlarning biletlaringizni olib qo'yamiz. Mana aziz vatandoshlar, birinchi reys avtobusimiz kutib ketdi mana. 344 nomer. Mana avtobusimizning tashqi tomoni. Hozir ichkari tomonini ham ko'rsatib qo'yaman. Mana avtobuslarimiz. Assalomu alaykum aka. Sizlar bizga deymisiz?